Tinchlikmi, Rabiyam, seshanba aka? Tinchlik, o'zim kechama turiblar ukam. Yo'qlab chiqdim sizlarni. Voy, belam bo'pti, rahmat. Ha, mush to'y oldidagi barliq do'stlarimiz sizlarga bakamroq yangi yil qarta bir eng azam odam shu kiyim kechaklarni va yang mavru nurkini kiysin. Bir faoliyat Ma'qul, qildi. ma'qul. Bugun Amroq qilayotgan sizlar ukam. Rahmat, rahmat. Ash shayshanba deb ta'lisni qo'yib menga butun xalqimni amroq qilayotgan sizlar. Rahmat, rahmat. Bir qo'llardan bir boshlab boqmaymizmi? Mushmi bak chiroyli, bak go'zal ekan. Tip do'stlar, ekran oldidagi do'stlarimiz bir ko'rsin. Mavi, qizil, 100% yağmuru. 100%. Ha, markasi bilan shu silab tutib ko'z bo'ldi. Birisi gadoz bo'lsa 3 yilgachilik 10 ga kapolat qilib berma. Necha pul pulsi? 550 qo'y. 550 qo'y demaylar. 100% yağmur ekan. Eng Ha, azam 100%. bahata 129 ko'ydan qo'yinglar. Atam voy nim degan o. Ay 129 Voy ko'ydan. unda qilsak menga amiri qanchib ketadi mening. Ya men seshanba bozorga tushdik ishqillacha, seshanba bozorga. Seshanba bozorga tushdik ishqilli endi bu mashinchini tikpa desam tikpamaydi ukam Başta buni. bir qiyetli 129 ko'y manslar. Ya undaq bo'lmaydi, voy ya bo'lmaydi. Voy ya 129 ga xatni bo'lmaydi. Vaqtim gapimni anglaslar. Voy ya Tag'ini silik kelgan. Voy nishbatlar, voy bo'lmaydi ukam. Voy unda demaylarcha. Ha, 199 ga qilib beray ma'qul. 129 ko'y ma'qul desizlar, qilib qolganni bir tangshab bir sotla. Yo'q, ma bu 129 ga qat'iy bo'lmaydi, mashinchi tikpa desam yig'lab ketar. 199 ga qilib beray. Sizdan qo'shib qoldi, nadin oldim. Chapan bu. Seshanba bozordan oldim, Rabiyam seshanba bozordan. Bira ming koylik binasi asimi boshini yo'q, ma chapanni men 3 yilgachilik bosham bo'lon qo'yib bermay ukam. Ha, 199 ga Hamma qil 150 ko'y bo'lsin acha, hamda talashmaylar. Atta, Ashta bo'lsin voy, juma mening mana. ishim katta bu. Malning oyog'i bor. Ha? Malni oyog'i Ha, bor. men 3 xil rang juma Meni qora, qizil, mashmalning so'ra. hammasi darajan ha. Ha, Tex yangi maldan keldim men 2 kun bo'ldi. Bu yangilik malni akib bundaq tashkil qilsam, 150 ko'y 100% deydi, 3 yil bo'shansin aka. Men ham qancha Qo'shib ketgacha o'nladim sizlar. o'xshayman men. Mandek norkullarni bir deb baqsizlar bo'pti. Bugun siznikini anglay. Endi ukam Azan manunday bizga. norkulning a'zolarimi bor, qiymatlarim bor. To'g'ri. Qo'ygushi, kalgushi o'xshamgandek, man norkimizningki butun xaridor mening qandoq mal sotganimni biladi. To'g'ri. Mayli. Kas xalqimga kassin. 299 ga qilib beray. Eng a'zo yeri. Eng a'zo yeri. Ha, mush boshdan osh boshgacha. Mush Ha. chapanlarimni, mush Ha. boshdan, musha kagichilik hammasi 299 ga qilib beray. Ha, ha. Ko'pidikisini 179 ga qilib beray. Ashlim 150 ko'y 100%. qilyapmaymiz macha. 100% yangmar ukam mama. Ma'lum qilganlik Ya, animda bir tutash ketsin be. Voy unda qilmayli. Voy hadislar bir 150 ko'y qilyaptilar, ostini talashmadim. Ha, mayli. Hammangsizlar. Ha, mayli. 150 ko'y bo'lib ketdi, osti mush ochimiz degan ba'da 299 ko'y. Xalqim bakaroq ko'rib olsin. O'zgartib oldi, joliq qildi deb Ha. turib olmag'ay. Men malninki sifatini ukam arim-arim eling ha. Manda qarab, markasi qarab Bo'ldi. olsin. Harim Ağırlar. tatimiz. Mana. Xo'sh, men ishtondim bir debitlar, bir xo'sh qildigan bir ba'da. Man nüze ishtanla 70 ko'ydan, raqishtanla 60 ko'ydan bo'lsin. Do'konning ishtini 130 ko'ydan kam emasligini xalq o'qidi. 40 ko'y, 60 ko'y Voy, qildi. voy, unda 40 ko'y, qilmayli. 60 ko'y qildi. Voy, unda Mushallik qilmayli. bo'lib ketsin. Ha, man nuzaylari bir 60 ko'ydan, man raxlari bir 40 Atta ko'ydan bo'lib voy. ketsin. Manslar, mani qo'yib bir raus bir qildi. Man evasanla Endi bo'lguncha tertib qan tushirib atay deb chiqdilar meni. Mana, man kaltlarni bir baho qo'ysizlar qani. Man kaltlarni 199 ga qilib beray. Ashning norkisi. Jim ashning norkisi. Ozroq Ya tushirdilar. uningdan kam bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, Abaydan seni gaplar keldi. Ma'qul, raq qo'tila. Voy bu rahbak ostida kasmasam bo'ldi. Ozroq bir ko'ngli. Ham bir kep Ha, qolg'ali bir 59 tuslab ko'ydan qilib qolar. beray. Men ham mashtaq Bir superi kiyimiga, mana qaranglar metri. Mash superining metrining necha pulligini biladi xalqim. Ha, ha. Mana 59 ko'y. Ma superining bir kiyimligining necha pulligini, metrining qancha pul ekanini biladi superining. Ha, 59 ko'y mana qaranglar. Ma do'konga patmay ichiga qilib qo'ydik, mal raqdan zapas mal bor. Ha. 59 ko'y mashtaq superi 59 ko'y. To'yli qilayotgan superi. Manda ko'nglaklarini azan chiqirib atlayamda. Ha, unim 59 ko'y qilib beray. Voy tuzukka qisil deyma. Voy Qo'y 40 ko'q berib atlama ko'nglaklarni Voy bir man ko'ynakni hozir ha deb 150 Keysin. sotib olsa. Sizlar seshanba bozor tushdi qo'ygandan keyin bir qo'shib qolsin. Ha, mayli. 40 ko'ydan juma manda ko'nglaklar. Ha, Har qanday uqulurim amsa. Manim qilib beray qilgandan keyin Ha. mamu 100% yangmur ha. Ma taz xalq ko'rsin. Mana qandoq ekanligini o'zgartib oldi deb qolmasin. Men hargiz o'zgartib olmayman. Men jim gapim lavzim turib kelgan. 99 ko'y. Mana mashtaq 100%lik yangmur 99 ko'y ha. Mana ko'sangli bo'ldi. Xo'sh, unda olib qolsa miyak bir o'tla. Sut tarafda mandek yuron chapallari bor ekan. Ha, ma tarafda turib qolsa, ha, mandek chapallarni be. Mavu ishchi meni. Ha, Ma haqiqiy tera machapan. ha, ha. Mani 349 ko'ydan qilib beray. O'xshash bo'lib ketsin achi Yo'q, bo'lmaydi. 349 ko'y, ya 300 ko'ydan bo'lmaydi. Hamma qilma siznikini anglayman. Matrabchi. Ha, mala 79 ko'ydan bo'lsin. Mana machapanni men sizning deganingizda qilib berayman, gapimni tasdiqlab turing. 159 ko'ydan qilib berayman. Ma 259 ko'ylik chapan tunigun bona kunda sizim kesgansiz. To'pqim 200 ko'ydan bermaydigan chapan ma bu. Ha, 150 ko'ydan qabatlab 9 kun talashmayli ekran qarab ma'qullandim. 150 ko'y qabatlab, machapanlarni be 60 ko'y qabatlab ashta bo'lsin acha. 60 ko'y bo'lmaydi, 60 ko'y ya 79 150 ko'y qilinglar. Mana achimiz degan yerga necha pul dedilar? 349. 349 ko'y bo'lib ketsin. Men bu rasmiy to'g'jing o'xshash. O'xshash shunami? Ha, to'g'jing ma bu. Unda olib qolsin mayzil killa. Mana har yang mavlurimiz yo'llari bor. Meni ma chapanlarimizmi 3 yilg'ichlik bo'shan bolan qo'yib beradigan 100% yangmuru, ha. Markini tanlab turib, haqiqiy xaridor tutib turib as bo'ldi. Mana 349 ko'y. Mash tepstikisi hammasi 349 ko'y. Mana darajani yo'q o'xshaydi deb qolmagay xalqim, mana qarang darajani mash shu. Hammasining darajani bor. Tunigun maldan kelganimni bildi, ha. Mana ostidagisi 449 ko'y. Mana qaranglar. Mana ma chapanning haqiqiy ma yangisi qarab turib, o'zgartib yopti, andaq qilib yopti, mandaq qilib yopti, joli qilibdi degan gapni demanglar. Men mashkam kaychik lazim turib kelgan xalq, ha. Mana. Xo'sh. Chapanning raxtidan birisidan suv chiqsa, uni kapolat qilaman. Yaxshi. Gongonglamga qivatlasha. Mana mana maykalarni satile mana necha pul berla? Ha, 149 ko'ydan qilib beray. Ma paqirg'i chiroyliqga mana 89 ko'ydan qilib berasizlar. Ya qat'iy bo'lmaydi. Ya qat'iy bo'lmaydi. Abaytim bizga sizni gapingiz keldi ukam. Men keldim, siznikiga bunda tanishib ketmaydi. Men gapni anglang. Salomatligim yor bermagachga men do'konni quruq deb qilay deb qildim. Men ham ma maykininki necha pul keldigini xalq o'zi qudi. Mening necha pul keldigini 149 ko'y. Mana 149 ko'y. 100 ko'ydan qivatlarchi joylik qilmasin deyman. Qat'iy bo'lmaydi 149 ko'y. Xalqim foydalanib qolsin. Ha, buning qilmasa mani qillamsa. Mani azon qilib 50 ko'ydim basil manimda. Uni azon berma. Ha, ma'qul. 29 ko'y. 29 ko'y qarislar, 29 ko'y, ha. 50 ko'y degan gapni o'chirib aytdim, 29 ko'y masla. Har qanday gangsar achiq kelsa 99 ko'y do'kondan, har qanday gangsar og'al 99 ko'y, ha. Ha, gangsarni yo'q tanlab achiq kelsa 69 ko'y. Ha, nurg'un narsani talishib qoldim acha, o'ylagandek bo'lmay qoldi, yamanlab qolmay, ba'zini o'stirib olmay, tiqib olmay sotali juma. Voy, ya qargiz o'stirib olmayman, lazim turib kelganman. Ma chapanimizni uchamga kiyib, mani demay qaytdimi? Oxirisida bo'lsin deb qo'yay. Ma chapan 299 ko'y. Mashinaning raxtini tutib ko'rsangiz bo'ldi, 100% yomg'ir ma bu. Birisi gadoz bo'lsa, uni kapolat qilaman. Mash chapannimi 750 ko'y, 800 ko'y satayotgan. Xalqim foydalanib qolsin. Mendan qo'shib qolsin. Endi putum og'rigan sabablik salomatligim toz yaxshi emas. Bo'lmasa bu do'konning melni faoliyat qilmasammi? To'g'ri. Qandaq evatganini hammasi biladi, xaridorlarim. Mush do'konni mashinangdek endi yurgining o'ti bor. Men o'xshash mashtaq pul topsam bo'ldi. Iqtisod kirmimni bir oshirsam bo'ldi, eglik tikilsam bo'ldi degan azdirimiz bo'lsa, ma do'konning tegidan endi zaminliq do'kon sotib oldiganlar men bilan aloqalasi bo'ldi. Ijaraga sotib olsam bo'ldi, ijaraga olsam bo'ldi. Zaminliq sotib ola oladiganlar aloqalasim bo'ldi, ijaraga oldiganlar aloqalasim bo'ldi. Do'konni quruqdab, mal to'liqlamayman. Yana joli qilibdi, mal tugab ketibdi, bizga yo'qib qolibdi deb az qilsa, da'vo qilsa men egolmayman. Endi mal to'liqlamayman, vaqtida kelib, faoliyatning vaqtida kelib bahramand bo'lsin. Har qanday xalqim bo'lsa. Unda olib qolsa faoliyatning vaqtini 27-sizlardan boshlayli, 8 kun qilili. Birinchi oyning 6-kuni oxirlashtirilimi? Hadislar. Mayli. Bo'lamda. Bo'ldi. Unda olib qolsa butun Shinjongga mal soldig'i. Ha, soldi. Telefon nomerlarini deb berasizlar. 176 99 51 38 48 176 99 51 38 48 Ündidor o'rtoq. Do'konning o'rnini deb berasizlar. Do'konning o'rni Toyvoldi bozori, Yangidan sağ'a o'ttir maktabning oldida. Ha, mushak bevositam kelsanglar bo'ldi, malni o'zinglar tutib beqib, ko'rib beqib, yarg'andan keyin olsanglar bo'ldi, nurg'un narsa kapolatlik bermadi deyachimiz. Ha, kapolat qilma. Gapim gap. Ha, bo'ldi. Har qandaq yağmur chapan sotib olganligiga azon bo'lsin, azon kesilgan bo'lsin, qimmat bo'lsin, 3 yillik kapolati bor. Mana mushtalamga qillar. 100% kapolati bor. Markasini tanlab turib olsin, xalqim oshna yegan bo'lgandan keyin tegin tutib markini tanlab olsa bo'ldi. Onda olib qolsa mehrlik yurganlardan birini besib olmish, achimiz uchun bo'lsin, birini besanglar. Ko'proq bir taqib qo'yinglar.